없는 거 다 뜯어 먹기도 거야. 히든 안에 히든. 와이 봐. 됐습니다. Assalomu alaykum kanal doimiy obunachilari. Qaddi bilan qadrdonlarim bormisizlar? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi roligimiz tovuqda ayollardan chotki bomba shashlik tayyorlashga harakat qilamiz. Ayb nuqsonlari bo'lsa barchalarni uzr so'rab video rolikni boshlaymiz, tanishtiramiz. Bizga kerak bo'ladi mana 7 dona tovuqni ayoqlarini suvigidan shilib tayyor qilganmiz. Buni suvigidan shilib qanday ochilishini ham, ya'ni tozalashni ham, xudo xolasa nasib qilsa rolik qilib joylashga harakat qilamiz. Tak, 7 dona tovuq oyoqlari, 1 piyola smetana, 3 osh qoshiq yog', oddiy yog'i. Paprika kerak bo'ladi, ya'ni qizil bulg'or qalampirini tuyilgani. 2 osh qoshiq. 1 osh qoshiq tuz, buni kerakligini qo'shamiz tabga qarab. Kashnish dona, kashnish donani tuyilgani, koriandr. Ko'katlarda tuyilgani, quritilgani va tuyilgani. Yetta bir 600 gram, 700 gramcha kartoshka kerak bo'ladi. Buni garniriga kartoshka fri tayyorlaymiz-da, chotka qilib. Boshladik masalan, chiroqni tanishtirishdi va shashlik tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib, tovuqni ayoqlarini marinovka qo'yamiz. Marinovka qilish uchun mana shu tanishtirib o'tgan spetslarni sovlaymiz. Smetananın har qanday protsenti bo'laveradi. A smetananın uniga qatiq ham bo'ladi, lekin qatiq bunga suyuqlik qiladi. Yo'q mana. Endi vinchiga odamda yaxshi aralashtirib olamiz. Bunga qatiq bo'lmaydi, sababi tovuqni ayoqlarida yog' kamda, shunga qo'yoqroq marinovka kerak, go'stoyroq. Tayyor, mana endi bu massani o'zini tuzini ko'rib olishimiz kerak. Klass. Ana endi qani ekskalay burim kelinchi. Tak. Endi buni tovuqni qanotlarini, oyoqlarini katta kichikligiga qarab bo'laklarga bo'lib olamiz. Mana shu holatda bo'lib olyapmiz. To'rga bo'lsak ham zo'r bo'lar ekan. Chunki buni duxovkada pishiramiz. Harakat qilishimiz kerak, bo'layotib mana shu ko'jasi qolish kerak har bir kusokda. Ko'jasi kerak, terisi ya'ni. Mana endi buni massamizga qo'shib, marinovka qilib qo'yamiz. Tayyor mana. Buni restoran, kafe hamma joyda qilib sotsa bo'laveradi. Takoz zo'r bo'ladi. Qancha bu marinovka zo'r tursa, uzoqroq tursa shuncha yaxshi. Biz hozir mana 11:20 bo'layotgan kechki soat. Chislo 18-avgust. Ishi biz g'irlat marinovka qilib qo'yamiz. Mana massamiz. Gustoygina bo'ladi-ku. Buni mangalda ham, ya'ni ko'rada ham pishirsa bo'laveradi. Mana. Dedi bir yarim soatga marinovkada turadi. To'xtab tur. Tovuq oyoqlari marinovka bo'lgunga qadar kartoshka frini to'rg'i garnir, ya'ni sovuq suvga yutib qo'yamiz. Bir xil to'rg'alsa, kartoshkalar ham, kartoshka fri ham chiroyli bir xilda pishadi. Bittasi pishib, bittasi pishmay qolmaydi. Bir xilda to'rg'alsa. Suv
Soğuk suda 3-4 marta yaxshilab chayqab yuboramiz. Soğuk su bo'lish kerak. Keyin bunga tuz solmaymiz. Harakat qilamiz. Addeni bitta videorolik tayyorlaymiz. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Kartoshka frini o'zini harakat qilamiz. Lekin qachonligini aytamiz. Mana kartoshkani 3-4 martalab yaxshilab yuvib qo'yganmiz. Mana suv ham tiniq turibdi. Oradan uje 1.5 soat vaqt o'tdi. Mana endi shashichalarni cho'pchalarga o'tkazib olamiz. Ya'ni tovuq oyoqlarini. Mana hozir o'tkazishni ham bir qator tushuntirib o'tamiz. O'tkazish sal qiyinroq bo'ladi, lekin mazali chotki zo'r bo'ladi. Mana terisini mana oddiy tushuntiryapman. Terisidan qo'shib turib, mana egib turib, mana egib turib terisini tortamiz mana. Mana. Teris tepada qoladi shashchada. O'tkazamiz. Tarang topib turib, ida qo'yib yuboramiz. Bittasi shuna ko'rsatamiz, keyingina varlab o'tkazib tashlaymiz. O'tkazamiz. Topib turib o'tkazamiz mana. Chotki chiqadi. Xuddi mana shunaqa qilamiz. Barchasini o'tkazib oldik, mana tayyor. Skvortkaning tayini yoqqanmiz, ya'ni plitamizni yoqqanmiz, skvortka rasa qizadi, ozgina yog'lab turib. Shashlarimizni qovurishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Orqa oldini qizartirib duxovkaga qo'yamiz. Oh, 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 hidini qani, hidini. Voy dod. Bismillah. Ketma, ket qizartir. Shashlarimizni qovurib, liska tayyor qilib oldik. Bola kuyib ketgani yo'q, bu smetana ozgina svet beradi-da. Agar buni qovurmasak, duxovkaga ketishdan oldin qovurmasak, bir mangalga o'xshab pishmaydi-da, prosta lik qaynatmab qoladi. Piltamizni yoqib qo'yganmiz, piltamiz duxovkamiz, ya'ni 200 gradusda 15 daqiqa qo'yib ko'ramiz. Qanday pishar ekan? Qarab-qarab turamiz, pishib kuyib ketib qolmasin-da. Bismillah. Shashlarimiz pishgunga qadar kartoshka frida pishirishni boshlaymiz. Kartoshka frida pishirish uchun suvni to'kib tashadik. Mana endi buni ozgina quritib olsak, yana ham haligi kraxmali ketadi-da buni. Kraxmali ketadi mana. Quritib olamiz ozgina. Mana endi oz-ozdan pishirishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Frilamiz mana pishdi. Kartoshka fri bizda deyarli pishdi. Piltabz o'z shashligimiz ham pishdi. Endi kartoshka frini ozgina tuzlab olamiz-da. Dichasini Soliha shef yeb qo'ydi, to'g'risini aytib o'tiraman. Kutib tura olmadim. Ana endi shashligimizni olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Sellari bilan. Bismillahirrohmanirrohim. Kartoshka fri nima desam bo'ladi? Kartoshka o'rtacharoq ekan, shuning uchun ya'ni budri-budri shitobli chiqmadi. Hozir shef Soliha bilan tatib ko'ramiz. Tog'iz olib keldingizmi? Ashlaysizmi? Qo'y mana. Ana. Kelinchi? Olinchi o'ziga. Hisob beraymi?
Shef chiqmaganiga ancha ola o'zingiz olay bo'pti. Aha, yanachi. Mana to shashlikni ham olasiz, mana shef. Ha, Musa mayima. Ha, soling o'zingizga. Bismillahir rohmanir rohim. Mazasi super. Tayyorlab ko'ringlar, shunda tushunasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilar, poddeshka berayotgan obunachilar uchun o'zimizni alohida minnatdorchilik bildiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi insonsizlar. Yuzlaringizdan tabassum hech ham aralamasin. Keyingi yangi respublikada görüşmeyeceğim.